Yo, hamma assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men o'sha Karimov Play va bugungi videoda quruvchilar jangi o'tadi do'stim Max Gaming bilan. Va bugungi videoda do'stlar, sizlar Salomlashib bilan Max Gaming, короче, do'stlar, bugun sizlar bilan quruvchilar jangi bo'ladi. Quruvchilar jangida har xil bino va boshqa narsalar quramiz. Layk va obuna bosishni esdan chiqmasin. Da, like va obuna Biz tushmasam bosib qo'yinglar. O'zinglarni fikringlarni albatta yozinglar, men albatta o'qiyman do'stlar. Короче, biz videoga go shunda. Sizlar ungacha like va obuna tugmasdan bosib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Kim yutganini sizlar aniqlaysizlar, biz emas. Kommentariy Hozir yozib. Hayotda do'nnozlik o'ynaymiz. Da. Mana buni anaqa qilamiz. Короче, bitta bossak, bino yoki boshqa narsalar quramiz. Da. Hozir. Va jigar bos. Armon mana bu yutdi. Nima tushdi? Hozir qilamiz. Tayyorlan. Nima? Yo'q, haykal tushdi, haykal. Yo, давай ketdik. Tush. Bir-biriga qarash yo'q, tushundingmi? Ha. It emdiraman, qara qayerda. Molxonaga it qilib ham miyovlab yursa deya. Короче, do'stlar, Endi bizni ko'rib ota-onalarimiz deydi. Voy, tarbiyasizlar deydi. Gap emas. Nima bo'lyapti? Nima gapiryapti? Do'stlar, men haykal itini o'ylab qo'yganman. Haykal, yetti haykal, bitta kal. Nima dedi jigar? Men Alisher Navoiy eshitding. Jigar. Короче, cho'zilib ketishi mumkin. Pauza qilib turamiz ora-orada. Do'stlar, bunday narsani qurib qo'ydim, to'g'risi ideyam kelmayapti. Shuning uchun do'stlar, hozir bitta qaraymiz, u eshitmayapti, mikrofon o'chirib qo'ydim. Do'stlar, hozir anavini ko'ramiz. U meni eshitmaydi baribir. Mikrofon o'chirib qo'ygan, qanaqa bitta kirish qilib. Aura, aura. Nima ko'ryapti? Bitta mikrofon yo'q-chi. Muhammad Burchak nima qilyapsan? Amin. Ko'rib qolibsiz. Isming ko'rinib turibdi. Nima quryapsiz o'zi? Oyoqchilari bilan. Nima bu? It emgan Nima bu? bu. Uyat emas jigar. Hozir ot короче. Nima bo'ladi jigar? Endi bo'larkan-da. Jigar, sen kaling bilan Chalishib qolgan jigar endi ot. sen kaling bilan Chala tug'ilgan, короче. Aniq qanday u? Do'stlar, короче, uncha esim kelmayapti. Nima qurishim bilmayman. Короче, nima quraman hozir? Nima deyapti buni? Qulog'imga pichillab. Uyat emasmi, братан? Короче, do'stlar, meni hozir hayolimga hech nima kelmayapti. Hozir YouTube'dan qidiraman, nima qursam bo'ladi deb. YouTube'dan emas endi. Ishqilib o'ylayman-da, nima qursam bo'ladi deb va sizlarga xabar beraman. Ungacha sizlar videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Kommentariy ham yozinglar albatta, like, obuna, eng asosiysi obuna. Ungacha biz pauza qilib turamiz. Sizlar yaxshilab dam olinglar, ko'ringlar. Xo'sh do'stlar, mana ikkalamiz ham narsamizni ikkalamiz ham narsamizni qurib oldik. Biromanlar hech nima tushmasdan, короче, nima qilyapsan jigar? Короче, sizlar hozir baholasizlar, men yoki uni ungacha biza ko'rsatamiz. Xo'sh do'stlar, mana nima qilamiz? Birinchi unikini. Yo'q. Jigar, nima bu? Video boshida nima edi? Otmidi? Jigar, nima bu? Ye, nima? Ye. Yetyapti jigar. Jigar, bu nima to'g'risi? O'zim aytaymi nima bu? To'g'risi itimga itga o'xshatdi, to'g'risi jigar. Unaqa It emgan ot. Itimga ot. Do'stlar, sizlar hazillashdim. Bu Quturib nimaga? qo'ygan otda, quturib qo'ygan. Короче, nimaga o'xshashi men bilmayman. Dumlari ham bor, tishlari ham, ko'zi oppoq. Hamma joyi o'xshagan, bitta Boshi sal. Qayerdan otligini bilib olishni o'zinglar bilasizlar. Uyat emasmi? Ya, qilib kechagi otim. Do'stlar, короче, men buni baholamayman. Sizlar albatta sizlar baholaysizlar. Kim yutganini endi meniki, do'stlar. Men ko'rsatib turaman, juda zo'r. Meniki. Ta-da-da-don. Mana do'stlar, wow! Meni haykalim. Shuncha yozgan, 2 soat yozgan harfimizni ham ko'rsat. Qara do'stlar, ovochalari bor, nima qo'ychalari bor, hamma pishganiga. Короче, man toji. Bu kim bo'lgan bilmayman, lekin haykal bu. Do'stlar, albatta. Hozir. Shuncha eski emas. Do'stlar, albatta mana bu devordagi narsaga albatta amal qilinglar, like bosinglar. Albatta like bosinglar. Obuna bo'ldi demoqchi deb sig'mas ekanda endi. Короче, video endi tugamaydi. Endi gaplashamiz bachcha bilan. Короче, Короче, mana beli bino bo'lib qolgan. Do'stlar, To'g'irlash kerak. Endi inson правиларini bilmaschilar. Nima qilamiz? Yangi qilamiz. Короче, do'stlar, uni men sizlar hal qilasizlar. Qaysidir kommentariyada yozasizlar. Haykal bu bitta nom topildi bunga haykal, ham haykalimga video berib, Haykalini qanaqaga? Nomi nima desa? Robot. E? Yo'q, men o'zim qo'yaman. Ozod bo'lmagan haykal. Ozod bo'lmagan haykal, mana yo'q, mana endi ot, it emgan ot. Mana bu ot emgan, nima deyman? Ot emgan. It emgan ot, mana it emgan ot, itni emgan ot. Endi mana ozod bo'lmagan haykal. Ye. Buni житель qilib qo'ysam bo'ladi endi nima qilib? Temir. Endi короче, do'stlar, keyingi qism chiqishi do'stlar, keyingi qism chiqishi uchun sizlar meni kanalimga 20 ta obunachi bo'lishi shart va mana shu video 10 tadan oshiq like yig'sa, ikkinchi qismi olinadi. Ikkinchi qismga nima bo'ladi, hozir tanishtiraman. Mana братишка ni ichida mana. Ochilyaptimi? O, ana o'zi beradi mana. Mana ikkinchi qismda adashmasam mana qamal chiqishi mumkin va uni San'at asarini. Qimmatli bo'lsa, birdan qarasi. Yo'q, emas buni. Bu yerda kamalak, mana haykal o'zimizniki. Mana ferma. Hozir keyingi qismni yana ko'p narsalar qo'shamiz. Ungacha like va obuna bosib qo'yinglar. Sizlar bilan kanal bo'ldi. Ungacha video to'xtamay qoldi. Ungacha, короче, video to'xtaydi. Nimaga? Chunki sizlar bunday obuna qo'shish uchun men to'xtatib kam videolarni chiqaman. Kam ishonmaylar, bizlar hali ko'rsatgan bitta uyni ichini otini ko'rib chiqamiz. Короче, do'stlar, mana itemar, nima deyapmi? Itemar ot tintiryapti mana, dekoratsiya qilyapti. Jigarligi o'xshatdi. Do'stlar, mana nima u o'zi qurdi. Nima qilganini o'tirdim. U rivojlantiryapti-yu, mana chiroyli qilib, man auram bor-u, mana chiroyli qilaman ekan. Emas. Hozir men nima qilaman? U o'zim nima qildim? U rivojlantiryapti, Xo'sh, do'stlar. Daraxtli ekan. Chiroyli bo'lishi uchun nima qilamiz? Житель ni qo'shimiz mumkin, прикинь, житель bormi o'zi, прикинь. Daraxt ochildi. Belki memnun Bu kadar ne kadar kötü. Bakalım bunu. Tamam, şöyle ben kaçtım. Yangir ovozi lekin uryapti ro'zaga qarab. O'stiradimi? O'saqatdi. O'stiradi, qanaqa o'stiradi? O'stiradi, mana daraxtlar o'stiradi. Men bu ishni bilmanda, men yangi o'ynagan bo'lamanda men. Sen yetkazib yerlarni, ey hayotim. Thank you, brother. Thank you, brother. Nega zo'r chiqdi? Mana birinchi hisob. Короче, daraxtni orqaga qo'yamiz. Kichik daraxtlar o'sadigan. Shunaqa odamlar bormi? Yanında endi yani ruxsat bo'lsa, endi bunday daraxt ekib qo'yish kerak jigar. Ular narsa aniq keyin tishini chiqadi. Do'stlar, videoni chiqarmasdan like, obuna, mashina boshqa bo'ldi. Nima baxtli edi. 20 obunachi bo'laylik, yana keyingi qismdan olaveramiz. Daraxt olib tashladim. Bu yerda hattoki quyosh ham chiqmaydi. Nima qildi buni? Hozir ko'rsaman, men qo'rqganman. Unda ruxsat bo'lsa, bratishlarga o'lgan o'lmagan bo'lsa, hech emasdi. Aytdim, sen bekorga qilmadingmi? Sen meni ruxsatimni qo'yding birinchi qahramonlarcha halok bo'lmagan, halok o'lib ketgan. Birinchi. Sen bo'lmasang boshqasi out. Bo'ldi, короче, ne? O'ldingmi? Kafu. Bitta daraxt bo'ladi. Mana kachayte bo'ldi, kachayte. Короче, mana payovi qaradi. Jig'inida qolib ketgan. Qadimiy haykalga qo'shib qoldi, qaranglar. Do'stlar, qadimiy haykallarga. Aura dedi. Aura dedi. Shuni gapingga buni. Do'stlar, endi bu ikki marra ko'ramiz. Do'stlar, короче, video shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Sizlar bilan Karimov Play va Max Gaming bo'ldi. Sizlar tomosha qilganingiz uchun rahmat. Like va obuna bo'linglar. Yana 2 bilan. Mana hozir bo'lmay haykallik. Короче, hamma xayr, do'stlar.